O'g'lim, ukang to'yini 17-ga belgilasak. Vaqting qanday? Selektorlari bor. 22gacha, bolam. Hisobot topshirishlari kerak. 29-chi, aka? Ay, bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar Nukusga. Ya, Ohangaronga. Uylanmas ekan, andami, ha? Artist vaqti bor-da, aya. Lekin manoni vaqti yo'q umuman. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Hozir boraman, hozir boraman. Xo'p. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta Mobiuz edi. Yangi Orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VIP edi. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VIP edi. Meni orzularimchi? Men ham VIP edim-ku. Bolam, to'yingga bir yil bo'ldi. Yangilik yo'qmi? Yangilik qayerdan bo'ladi? Mana gargaminingiz har kuni ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tiruvdim-ku. Bu yoqda ham o'tiribman. Не хочу. Mahişeter kollaringdan sharbat icharman.